Hammaga salom, hurmatli obunachilar, sog' salomat yuribmisizlar? Короче, bir yil burun boshida рыбалка спиннинг da nada qiziqib turadik avval, so'ng рогатка ga o'tadigan bo'lib chiqdim man. Bunday o'qlarni sotib oldim, заводской. Mine shunday qanotli, yine заводской o'qlar. Shunday катушка chilkada qo'lda turadi. Baliq urib tortib olmoq, bu защитный qo'l uchun barmoqda turadi. Bu рогатка ni. Рогатка ni kichkina ixchamli shundan oldim ya. Ulli ya qulay netini anlab boradi, undan olmadim. Ha, gapni qisqasi, keyin bu narsada bir рыбалка ga chiqdim. Baliq otib bilmadim to'g'risi. Ama otasam boshqa yerga ketadi. Suvda baliq ishida tursa, otsang baliq ibonda bo'lib chiqadi. Suv bilmacha ne gizliydi ekan baliqni. Boshqa yerda ko'rsatib turadi. Ana shu yerga otsang baliq ibida bo'ladi. Ne ustidan o'tib ketadi. Lekin где-то baliq inshoda turgan bo'lsa, pastroqqa otsang boshqa yerda bo'lib chiqadi. Bu suv baliqni gizliydi olmaydi ekan. Shunga boshda men neden deb o'yladim uni. Xato tomonman otib bilmayman deb. So'ng tirnab ketadan olib chiqdim. Bu narsada tirnab ketaman deb butun qishaytirib tashladim meni ishlar. Tirnab ketaman deb. Birini jilka qo'ysang, buni uzib tashlaydi ekan vaqtida. Катушка ni moyiplab beradi ekan, bu kuri tirnobka uchun emas ekan bular. Редкий baliq tutib, shu редкий nam uchun ekan. Ha, ishi рогатка ni. So'ng buni o'zini otadigan bo'lsam tekis uchmaydi. Borib ne deb qiyshayib qoladi. Ish qilib bir мишень qo'yib, bir баклажка dan bir narsa otib tirnab ketaman desa, tirnobkani iloji yo'q. Bu narsada otib, yo chitmakda otsang to'g'ri borib sunchiladi-ku, yo nedan otsang to'g'ri borib sunchiladi, дротик lab ayni. Iloji yo'q. Bu narsada bu otsa yonboshi bilan deyadi мишень, yo boshqa yeri bilan deyadi. Ish qilib, so'ng ilojini topdim. Тренировочный narsa etdim undan keyin bunga рогатка uchun. Рыбаки sizlar uchun bir лайфхак. Bu тренировочный ni bundayni. Bu теплый пол ni trubasi, bu ichindagi xomutlar bilan ishni дюпель ni topdim. Бур. Бур bu yani oltilik бур. Yani уже dimlan yelanganlarini ugilib qo'yadi menda bir 20-30i. Oldimdan deb chorhladim mana. İşte chorhlab birini ham kesib berib, yuttini yani дротик dan qanot o'tdi meni. Специальный qanot o'tdim. Ikki barmog'im bilan shu qizilni tutib olsam, shuni tutib sug'ursam, oyog'i tiyda turadi yana. Yani o'shanda oyoq tiyda turadi. Mo'ljallash osonat. Ha, gapning qisqasi hozir ko'rsataman. Ha, o'zini hozir ha, buni mo'ljallaymiz. Nima deyib? Bunda og'och. Ha, hozir ildiramiz buni. Oh, mana ildirdim. Где-то 4-5 metrda turibdi ana. Дротик ni olamiz. Yangidan ham ikki barmog'imda olaman. Buni hozir boshqacha qilamiz endi. Sal uzoqroq. Og'ochini deyip. Ana. Дротик ni olaman. Ikki barmog'imda qizilni ushlasam, уже tiyinda yeb qoladi endi. Osongina тренировочный dedim-ku buni. Mo'ljallab turib otiladi og'och o'zinchilardan. Og'ochani sandalni ustida turibdi. Примерно baliqni o'rtaga mo'ljallasanglar, примерно o'rtaga otsa bo'ladi. Тренировочный. Dim dahshat ekan. Yo'tdan qanot o'tsa, тренировочный dan keyin рыбалка ga borganda baliqni atish osongina oladi ekan. Baliq atish. Ha. Tirnoqqa otib o'tiraverasizlar. O, biri-birini yaptım уже. Yana ishimni рогатка. Треножка uchun dum zo'r variant edi. Şimdi hozir bu bir-birini ustuna tushib bu ham yana. Uchish ham dahshat bo'ladi ekan. Uchish ham dahshat, чисто raketadin uchib kelaveradi. Ishonib yurсanglar, тренировочный baliq рыбаки sizlar uchun bu narsa лайфхак. Рыбаки sizlar uchun. Ha, yo bo'lmasa жилка moyib bo'laveradi. Endi bu дротик lar ko'pa bormaydi endi. Заводской olinadi, yumshoq bir narsa. Dim ajiz ekan bu. Bir marta baliq urib chiqarsang, уже yenchilib qolgan bo'ladi bu yeri. Ana shunday. Bu yeri вообще yumshoq turba. Hamma yeri резьба ni chechilib. Резьба si ham sitilib ketadi, yana bir narsa bo'lib yotibdi bu narsa. Ishqilib, gapni qisqasi, bu дюпель dan тренировочный o'tsanglar, buni o'zidan tutsa bo'lar baliq. Bu yerga жилка qo'yib narsa uchib borib. Hali undan baliq olib ko'rmadim. Xudo xohlasa, uni ham ko'ramiz тренировка. Рыбаки sizlar uchun bir shunday narsa o'tib. Mana, belda duralatib, to'g'ri belda turaveradi. Belda tortiladi. Ha, to'g'ri olib ichini tuzatsa bo'ladi ekan. Тренировка uchun. Loyiha ko'rsatib bersak edim sizlarga. Ko'rib boringlar, xudo xohlasa. Endi рыбалка ni boshqacha o'qini o'tchak qo'yib turibman. Girgandan keyin olib bo'lmaydi u baliqdan. Shu daraja bo'ladi, endi chechib olinadi. Undan keyin baliqni yorib olinadi ichidan. Ichidan kirgandan keyin boshqacha bo'lib ochiladi. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ko'rib boraveringlar. Xudo xohlasa, рыбаки sizlar uchun yana 5-6 nelar bor. Tashlab beraman, xudo xohlasa. Bir-birini shuncha. To'g'ri, o'zini bir-birini urib shu yerda. Shunday. To'g'ri, bir-birini yine hujum yenchilibdi yine. Ustuna urib. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ko'rib boraveringlar. Xudo xohlasa, yana dahshat qotishgalar tashlab beramiz, xudo xohlasa. Ha. Тренировочный ne bu yine? Дротик, neniki. Рыбаловка, bu kim qiziq odam bo'lsa, bu narsani ishlatib bo'lmaydi ekan bu. Falon so'ma sotib olinadi, 25-30 ming so'ma. Lekin imon aytgan ishini aytavermaydi ekan тренировка uchun.